Orta semir ketuvamız. Maşaka divalilik endi tıqlamız. Kelamizni bu ko'tarmaydi. Mana menga ishontiraman undan ko'ra. Qizni tarozi kerak emasmi 2000 so'mdan? Hech qachon. Nima? Chunki men 48 kiloman. Men 52 kilo. Edik 9 zifda. Sizlar nima deysizlar? Yo'q. Biz dietadamiz, ha? Ikkita davrim menga. Yarim tosh. Qizni bilan. Zebo, Zebo kızım dur. Uçraşuğa çıkasan. O'zi zo'rga yirib chiqdi, bo'ldi. Yirib deyaman. Assalomu alaykum. Oy zetgan qizmanman. Menga xotin kerak edi, suv to'ldirishga bochka uyda bor shundoq ham. Oye! Ho, qizim tinchlikmi? Mani bochka dedi. Bo'ldi, yig'lama qizim. Shu qilganiga seni zo'r joyga olib boraman. Qizim, mana men senga o'xshatgan fitness diet klub. Qizim, dietolog Tursunboy va Sobira marafon o'tkazmoqdilar. Marafonlardachi 12 mingdan oshiq odam natija olgan ekan. Ularning ichidachi o'zim zanikilar ham bor. Ammi, Xoli, marafonga 2-oktyabrdan start beriladi. Onlayn bo'lgani uchun uyda o'tirib ham bemalol ozasan. Bu yerdachi massaj, fitness, zumba bor ekan. Mazza qilib qiynalmasdan o'ynab kulib ozar ekansan. Qimmat bo'lgan jon. Voy, nimasi qimmat? Atigi 25 ming ekan. Vau. O'zgarishlar qotdi-yu, endi qachon menga turmushga chiqasiz? Menga er kerak, qurilish qilsak taxta kerak bo'lsa chaqiraman. Shikondimizda bombastik, telefantastik.